Assalomu alaykum barcha barchaga. Assalomu alaykum Adiljonov Fahriddin. G'oyibona bo'lsa uchrashib turgandan xursandmanizlar. Bugun sizlarga avtomashinalar chiroyli bo'lgan sifatli avtomashinalar kraskasi yo'q, toza avtomashinalar ko'rsatamanizlar. Xudo xolasa sizlarga yoqadigan umidman azizlar. Bitta narsani aytib o'tib ketay. Ozgina qimmat, lekin kraskasi yo'q toza avtomashinalarda ishonarli avtomashinalar sizlar uchun taqdim etyapman. Azizlar kommentariyada so'kmaysizlar degan umiddaman. Chunki sifatli mashinalar bilasizlar narxi arzon bo'lmaydi. Shuning uchun agar ma'qul ko'p bo'lsa avtomashinalar bemalol egalariga bog'langan holatda sotib olishingiz mumkin. Agarda sizlarga jinday arzonroq, kraskasi eBayda kraska petnolar bo'lsa ham bo'laveradi deganlar uchun kommentariyaga yozib qoldiringlar. Keyingi videorolikda sizlar so'ragan avtomashinalar chiqaraman. Hozir juda ko'pchilik kraskasi yo'q toza avtomashinalar jinday qimmatroq bo'lsa, tozasini so'rashganda, tozasini chiqaryapmiz. Keyin azizlar like tayamanglar. 100 ming, 200 ming odam ko'ryapti. Lekin bitta ham like bosmayapti. Like bos. Sizlar uchun biz xizmat qilyapmiz. Like bosyapti. O'shandan 30% odam bosyapti. 100% odam bossa juda ko'pchilik ko'radi. Sizlar hissalang bizga anchagina yordam berib qolasizlar azizlar. Bizga yordam ber. Sizlar uchun biz xizmat qilyapmiz. Sizlar uchun like tayamang. Like pulli emas. Bepulni like bosish. Bizga pul ham bermaydi like bossalar. Prosta videomizda sal tevaroqqa ko'p odamlarga yetib borish uchun ishlaydi bu narsa. Kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring, like tayamanglar azizlar. Qana bo'lsa videorolikni boshladik, kommentariyaga qanaqa mashina kerak bo'lsa so'rab qo'yinglar. Keyingi videorolikda chiqaramiz azizlar. Ketdik. Birinchilardan bo'lib azizlar, Cobalt avtomashinasini 2014-yil ishlab chiqarilgan ikkinchi podestalistdan ko'rsatamiz. Bu mashinamiz Toshkentda mashinasi. Poli cho'g'la qilingan, hadovilari yaxshi. Motorda rasot yo'q deyilyapti, gidrolika rol, konditsionerlari bor. Yangi balo o'rnatilgan ekan mashinamizga, mexanika korobka. Motorda rasot yo'q deyilyapti, avtollar almashtirilgan ekan, yangi akkumulyator qo'yilgan. Gaz balonlar o'rnatilmagan, faqat benzinga yurgan mashina ekan. Bosib o'tgan masofasi 177 000 km bosib o'tgan. 1.5 motor avtomashinamiz. Bu mashinamiz agarda sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, 98lik kodni 309 44 90 nomerlarga bog'langan holatda bemalol avtomashinamizni sotib olishingiz mumkin azizlar. Davom etamiz azizlar. Epica so'ragan obunachilarimiz uchun 2010-yil ishlab chiqarilgan Epicamizni Farg'ona viloyatidan ko'rsatib o'tamiz. Bu mashinamiz mexanika korobka, 2-chi podestalistda pol shug'ul qilingan, hadovilari yaxshi, yangi balo o'rnatilgan, sakatishkalar bilan birgalikda bosib o'tgan masofasi 85 000 km bosib o'tgan. Yoqilgisi benzin, metan gazi o'rnatilgan mashinamizga. 85 litrli metan gazi bor. Mashinamiz luks, mana ko'rib turibsiz, luks mashina. Salonlarga keladigan bo'lsa, salonda rasot yo'q. Salonlar luksga olib kelib qo'ygan. Luks qilingan mashinamiz. Kraskasi toza ekan, hadovilari yaxshi. Motorda rasot yo'q deyilyapti, avtollar almashtirilgan, yangi akkumulyator qo'yilgan ekan mashinamizga. Gidrolik rol, konditsionerlari bor. Narxi 10 ming dollar, kelishamiz kami bor deyilyapti. Agarda sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, 93lik 646 47 78 nomlarga bog'lanib, bemalol sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz azizlar, tuning qilingan Lacetti'dan so'raganlar uchun 2012-yil ishlab chiqarilgan tuning qilingan Lacetti'mizni taqdim etamiz. Toshkentda mashinasi. Mexanika korobka, 1.8 motor, bosib o'tgan masofasi 152 000 km bosib o'tgan, poli cho'g'la qilingan, hadovilari yaxshi. Mana ko'rib turibsiz, poli luks qilingan mashina. Kamchiligi yo'q ekan mashina, motorda rasot yo'q deyilyapti. Bosib o'tgan hech qancha yurmagan mashinamiz. Salonlarga keladigan bo'lsak, salonda rasot yo'q. Gidrolika rol, konditsionerlari bor, mashina luks holatga olib kelib qo'ygan. Narxi 7800 dollar kelishamiz kami bor deyilyapti. 7800 dollardan ozgina tushib beriladi ekan. Agar sotib olmoqchi bo'lsangiz, 99lik kodni 037 17 96 nomerlarga bog'langan holatda sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz azizlar, 2013-yil ishlab chiqarilgan avtomat korobkali Matizimizni so'raganlar bor edi. Matizimizni taqdim etamiz. Bu mashinamiz bosib o'tgan masofasi 98 000 km bosib o'tgan. Yoqilgisi benzin, metan gazi bor. Holati a'lo. Kraskasi keladigan bo'lsa, kraskasi toza ekan. Hop. Motorda rasot yo'q, gidrolika rol, konditsionerlari bor. Kraskasi toza. Poli cho'g'la qilingan, hadovilari yaxshi. Motorda rasot yo'q. Bosib o'tgan masofasi 93 000 deb aytib o'tib ketdik. Narxi uncha yana qimmat emas, sifatiga, chiroyiga qaraganda qimmat emas. Bir qo'llanilgan mashina, narxi ham 4400 dollar kelishamiz kami bor deyilyapti. Bu mashinamiz Toshkentda mashinasi. Xo'p,
Eğer de bu maçtan satın almak için bulsayız, 90'lı kodundan 990 70 59 numaralarına bağlanıp bemalol satın alışınız mümkün. İmo, Telegram, WhatsApp hepsi bu arayken bemalol çet devletlerdekiler İmo, Telegram'a müracaat kılışınız mümkün. Hop, devam etmemiz yana bir bar Matiz soru geldiler için. 2011 yılı işlep çıkarılan Matiz'imizde ikinci padişahlısından korsatı batamız. Mekanike, yakılgısı, benzin, bütün gazı bor. Variantke bir anlaydıken maşinamız, Toshkent'in maşinası. Bu maşinamızda petnolar bor azlar. Petnolar bor ligi sebep. Narklar azgını arza rak. 3700 dolar ile satılar değil yaptı maşinamız. Azgını joylarda petno bor. 3-4 faiz joylarda petno bor ege maşinamızda. Hatta o dar bolma yan değil yaptı. Basıp ötken mesafes 230 bin kilometre basıp ötken. Yakılgısı benzin, bütün gazı bor. Hop. Bu maşinamız 3700 deb aytib o'tkazdik. Agar bu maşina sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, xo'p, 97lik odamdan 104 71 77 nomerlarga bog'lanib sotib olishingiz mumkin. Polisi g'ulaq qilingan, qadovlari yaxshi. Oynak ko'targichlar luks deyilyapti. Konditsionerlari bor ekan, gidrolga rol ekan maşinamız. Agar da sotib olmoqchi bo'lsangiz, bemalol bog'lanib sotib olishingiz mumkin. Devam etmemiz azlar. 2019 yılı ishlab chiqarilgan Damazimizni taqdim etamiz. Xo'p, bu maşinamız 42.000 kilometre basıp ötken eken, 42.300 kilometre basıp ötken. Yakılgısı benzin, metan gazı bor, halat alo, kraskası taze, petno yok avtomaşinada. Mosta ovaz yok değil yaptı, hadavaylar yaxşı, poli çoğulak kılınken, motor darasot yok, Abdullah almıştırılgen, yangi akümlatör koyulgen eken. Moşnamız gidralka rol emez, adi prasto rol, kondisyonerler yok moşnamızda. Hop, yangi akkumulyatori hammasi yangi qo'yilgan ekan, yangi balon o'rnatilgan. Bu mashinamiz Toshkentning mashinasi. Narxi esa 7000 dollar kelishamiz kami bor deyapti. 7000 dollardan tushib beriladigan azizlar. Agarda sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, 91 lik kodimdan 428 48 84 nomerlarga bog'lanib, bemalol sotib olishingiz mumkin. To'liq ma'lumotlar egalaridan olishingiz mumkin azizlar. Hop, devam etmemiz Matiz soruyorlar için. Yani bu Matiz'imiz az gene kraskaları var. Bu maşinam 2005 yılı işlep çıkarılgan. Şunge sebep narxiyam az gene arzarroq 2700 dolar kamı var değil. Lekin maşinamız sifatli. Çiroyli avto maşina. Bir qo'l minilgan. Andijon maşinası. Poli chuqurlar qilingan. Xadavoylar yaxshi. Motorda rasot yo'q deyilyapti. Akkumulyatorlar yangi. Hech qancha yurmagan akkumulyator qo'ygandan keyin deyilyapti. Bosib o'tgan masofasi bo'yicha ma'lumot berilmagan. Albatta egalariga bog'langan holatda to'liq ma'lumotlar olishingiz mumkin. Agar sizlarga bu mashina ma'qul kelib qolgan bo'lsa, 99lik kodman 433 3700 nomerlarga bog'langan holatda sotib olishingiz mumkin.